Birinchi qirg'izistonliklar degani uchun keyin gapirdim. Siz birinchi o'rinda bularni gapirib turib, keyin meni gapirsangiz bo'ladi. Lekin siz hozir sen o'zingni o'zing gapirding deyolmaysizlarda. Sizlar birinchi qildinglar qirg'izistonliklar, keyin men gapirdim. Bo'ldi, men gapirgan bo'lsam, bizni qabul qildim. Lekin bunaqa videoda aka, bunaqa ko'p narsa so'kinib gapirmang unaqa. Til hammada bor. Jahl kelganda aql ketadi. Просто endi aka, men sizni endi hozir aytyapsizki, Nursulton, bu yerda nonni давай, bergansan deyapsiz. Давай, Demak, как? O'zbekistonga keling. Ovqat, ovqat, choy, poy, mehmon men ham qilaman. Эй, Нурсултан, давай как бабы не будем ругаться, как мужчины решим вопрос. Erkak erkakcha chechaylik. Давай. Sen men Erkakcha вызов qabul qildim men. Все, вызов qabul qil, video jiber. И биз калган вопросты чечебиз. Сүйлөштүкпү? Давай, so'ylashdik. Давай, салам алейкум. Va alaykum. Каналда биринчи ирет болуп жатсаңыздар, подписаться кнопкасын басып коюңуздар.